Mana do'stlar. Hozir endi biz mana motorni olishimiz kerak bo'lyapti. Yangi obyektda. Mana AVP degan latunlardan ishlatyapmiz. Mana bu trubalar o'tib ketyapti. Buni ustamiz bo'ladi. Teshyapti. Usta? Qarab Mutaxassis qo'ying. Bir qarab qo'ying. Mutaxassis, mutaxassisimiz. Usta shunaqa qiladida, o'g'il o'rgatib o'rgatib. Mana. Maya unitasi o'rnatamiz. Chachagan degani. Maya tahorat bo'ladi. O'chaymiz. Maya bitta vanna o'rnatiladi. Maya bitta rakvina o'rnatamiz. Hozirgi motorni mana shu yerda o'rniga, mana shu yerga qo'yamiz pastga. Eshigimiz tashqari ochiladi. Xalaqit bermaydi.